bo'pti o'zbekchada gapiramiz birodar qarang mana bu turp bu turpni ochilmagan sirlari qancha agar bargini 3 osh qoshiqdan har kun ertalab och qoringa iching 3 osh qoshiqdan ya'ni 25-30 o'ttiz grammlar bo'lib qoladi tushundingizmi mana shuni bir 10-15 kun iching tushundingizmi buyrakdagi siydik yo'lidagi tuz qum tosh ko'zini o'yiyuboradi xohlasangiz sokini iching dovdini beradi tushundingizmi Tak, bunday agar 75 besh gram, 75 yetmish besh ozroq sokini mana uni sokini asalga y mayli asal, asal aralashtiring ozroq tapga ko'ra badandagi yiring bor-ku, badandagi qayerda yiring bo'lsa o'pkada yiring bo'ladimi qayerda isitmalab yotasiz yiring bo'lib badandagi ana shuni chiqaradi mana shuni ichib turing sokiga mana uni sokini chiqarib asal aralashtiring yoki shakar aralashtiring iching yo'talingiz qoladi bar uni bilasizlar agar bo'tqa qilib bo'tqa qilib asal aralashtirib mana shu har qanday злокачественный язва deyapti badandagi qayerda yiring yara bo'lsa shuni yopishtiring dodini berib yuoradi turibdi urug'ini borku uch grammdan har kuni ichib yuring bo'g'in kasalligi radik har qanday bo'g'in kasalligi radikulit ya'ni zud e, zud degani badandagi qichishmalar kıç, mana shuni turibdi urug'i bilan tushundingizmi mana shunda qilib dovdini beradi hali ochilmagan sirlari qancha buni